Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Farg'ona Politexnika instituti elektr energetika kafedrasi assistenti Abdullayev Abduvohid bo'laman. Bugungi dars mashg'ulotimiz o'tkin jarayonlar, o'ta kuchlanish ve izolyatsiya fanidan 3 fazali xususiy to'kilarini MATLAB dasturidan foydalanib o'rganish mavzusini ko'rib chiqamiz. Xo'p, bugungi dars mashg'ulotimizda dastlab elektr energetika tizimidan iste'molchigacha bo'lgan tizimni dastlab sxemasini o'rgansak, undan so'ng MATLAB dasturida bu sxemani yig'ib, buni ishlash jarayonini ko'rib chiqamiz. Ya'ni xususiy to'kilardagi qisqa vaqtda qanaqangi jarayonlar bo'lishini ko'rib chiqamiz. Bu yerda manbadan iste'molchigacha elektr energiya uzatish tizimi ko'rsatib o'tilgan. Manba sifatida biz generator olishimiz mumkin, quyosh manbalarini yoki tizimlar tarmoqlarda olishimiz mumkin. Bu yerda manbadan chiqayotgan misol 18 kilovolt kuchlanishda oladigan bo'lsak, 18 kilovoltli kuchlanishli manba elektr energiya ishlab chiqarib beryapti. Bu yerdagi shina birimizdagi kuchlanish 18 kilovolt bo'ladi. T1 transformatorimizdagi kirish kuchlanishi 18 kilovolt bo'lyapti. Hamda u transformatsiyalab T1 transformatorimiz chiqish kuchlanishini 110 kilovoltli kuchlanishga ko'tarib beradi. Sababi bizda uzoq masofada iste'molchimiz ta'minlanayotgani uchun 110 kilovoltlik kuchlanishga ham ko'tarib beryapmiz. Undan so'ng shina 2dagi kuchlanishimiz 110 kilovoltlik kuchlanish bo'ladi. Havo liniyasi orqali 110 kilovoltlik kuchlanish ta'minlab beradi. Hamda shina 3dagi kuchlanishimiz ham havo liniyasi kuchlanishida 110 kilovoltlik kuchlanish bo'ladi. Shundan so'ng T2 transformatorimizdagi kirish qismidagi kuchlanishimiz 110 kilovolt bo'ladi. Bizda iste'molchilarimiz quyi kuchlanishga tushirib berish uchun T2 transformatordan foydalanadi. Bu 110 kilovoltlik kuchlanishni 10 kilovoltlik kuchlanishga pasaytirib beradi. Hamda shina to'rimizdagi kuchlanishimiz 10 kilovoltlik kuchlanish bo'ladi. Iste'molchilarga 10 kilovoltlik kuchlanishni yetkazib beramiz. 18 kilovolt chiqarib berayotgani hamda bu yerda elektr energiyani uzluksiz ta'minlanayotgan holatda. Xuddi shu sxemamizni biz MATLAB dasturimizda ko'rib chiqamiz. Hop, nima uchun bizda dastlab MATLAB dasturini ishga tushirib olamiz. MATLAB dasturining piktogrammasi 2009-yil versiyasi. Bizda MATLAB dasturida bu yerdagi edit oynasi oddiy arifmetik amallarda bajarishimiz mumkin. Lekin bizda sxemalar modellar yig'ishimiz uchun File New Model yangi model oynasini ochib olamiz. Hamda bu yerda bizda Simulink kutubxonasini ishga tushirib olishimiz kerak. Simulink kutubxonasini ishga tushirganimizdan so'ng untitled, ya'ni nomlanmagan holatdagi sxemani ko'ramiz. Xo'p, hozir biz yig'ishimiz kerak bo'lgan sxemamiz, ya'ni energetika tizimi sxemasi. Xuddi shu sxemalarda biz yig'ib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bu bilan siz yig'ib chiqishni ko'rib chiqamiz. Dastlab bizda uzunlik elektr energiyani uzluksiz ishlashini ta'minlash uchun SimPower System bo'limiga kiramizdagi SimPower System ichiga kirmasdan Power GUI elementini olamiz. Bu Power GUI elementi tizimimizni uzluksiz ishlashini ta'minlab beradi. Bizga manba kerak. SimPower System ekranimizdagi elektrik source kiramiz. 3 fazali manba. 3 faza source. Buni olamiz. Sixonchani bu yerda chap tugmani ezib turib, quvormagan holatda olamiz. Shundan so'ng bizga transformator kerak. Elements bo'limiga kiradigan bo'lsak, 3 faza transformator bor. 3 fazali 2 olamli transformator. Hop, bundan so'ng bizga o'tish elements bo'limida liniyani olamiz. Distribute parameters line, ya'ni havo liniyasi. Transformatorda bir T1 transformatorni belgilab olsak buni. Hamda pasaturish transformator T2 sichqonchani o'ng tugmasini esa quvormasigan holatda tortib olamiz. Hamda olib keyin quvoramiz. Endi bizda yeni yuklamamiz kerak bo'ladi. Yuklamamiz bizda 3 fazali yuklama load deb yozadigan bo'lsak, bu yerda oqtarish punktida faqatgina ingliz harflari bilan yozsangiz qabul qiladi. Qolgan alfabetni bu dasturimiz qabul qilmaydi. 3 fazli RLS load. Ctrl R
orqali 90 gradcha burishimiz mumkin. Hamda Ctrl I klavishlari orqali 180 gradcha buramiz. Hop, bizda elementlarimizni ulab chiqamiz. Bu qismini ulamaganimiz sababi bu yerga. Hozir yana qo'shimcha elementlarni hozir shu yerga joylaymiz. Bizda measurement bo'limiga kiradigan bo'lsak, ya'ni current measurement tok transformatsiyasi bajaradigan elementni olamiz. Bu yerda yozuvni o'chirib qo'yishingiz mumkin. Agar bu yerda xatolik amalga agar xatolik bo'ladigan bo'lsa, Ctrl Z klavishimiz ishga tushadi. Kiriş hamda çıkış kısımlarını ulaymiz. B fazalarda, C fazalar şunda qanday ulab qo'yamiz. Bundan tashqari voltage measurement olamiz. Voltage measurement A hamda B fazalarga ulash odatda belgilanadi. Bir de voltage measurement bilan current measurementlarimiz bizda faqatgina o'lchash uchun qulay bo'lgan qiyin signallar, o'lchash uchun qulay bo'lgan signallarga o'zgartirib beradi. Lekin uni ekranda ko'rishimiz uchun bizga display kerak bo'ladi. Displayga ulaymiz. Sochi o'ng tugmasini qo'yilmagan holatda voltage ham, ya'ni kuchlanishiga ham o'qib kelib ulaymiz. Endi bizda scope element, ya'ni bularda oscillogrammasini ko'rish uchun bizga scope elementi kerak bo'ladi. Rusya sengirasi bir olish uchun Ctrl I klavishlaridan foydalanamiz. Hamda scope'ni bu yerda yozuvimizga o'tkazishimiz mumkin. Bu yerda bir xilda yozuvni matlab olmaydi. O'z avtomatik raqam qo'yib qo'yadi. Hop, endi bizda har bir fazaga bittadan current measurement hamda voltage measurementlarni qo'yib joylab chiqaylik. Har birini moslab ulab chiqamiz. Endi biz uchala tok o'lchovchi qurilmalarimizni bizda scope orqali ulaymiz. Bu yerda scope'da bitta kirishi bo'lgani uchun sichqonchani 2 marta chertamizda uni parametr chekiramiz. Number of axis'ni 3 ta qilib qo'yamiz. Shundan so'ng data history'ni, ya'ni eslab qolish oscillogrammasini joy ko'paytirib qo'yamiz. Demak, 3 ta kirish qismi bo'ldi. Bu yerdagi har birini alohida ulab chiqamiz. Hop. Endi xuddi shunday bizda voltmetrlarni ham olib ulaylik. Bu yerdagi har bir fazadagi kuchlanishni o'lchash uchun 3 ta voltmetrdan foydalanamiz. A faza, B faza, C fazaga. Voltmetrni parallel ulaganimiz uchun ikkilamchi cho'g'amni bizda uchalasini ikkilamchi cho'g'amni birlashtiramiz hamda neutral orqali yerga ulab qo'yamiz uni. Yerlatkich orqali. Yerlatkichi ground yozuv orqali o'xtarib topamiz. Ikkinchi qismlarni ham ulab chiqamiz. Endi biz ixtisoslashtirgich olishimiz kerak, fault. Tri faza fault, ya'ni 3 fazali ixtisoslashtirgich. Uchalasini A fazani A'ga, B'ni B'ga, C'ni C'ga ulab chiqamiz.
sxemamiz ishchi holatda endi buni parametrlarini bir qator ko'ramiz. Simulation kirib configuration parametrsiga kiradigan bo'lsak, bu yerda sxemamiz ishlash jarayonlarini ko'ramiz. AD 45 ni o'rniga AD 15 ni belgilab olsak, bu yerdagi yechimimiz aniqligini oshirish uchun AD 15 ni olamiz. Hamda tolerantligini 10 darajasi minus 3 ni 10 darajasi minus 6 deb qo'yamiz. İşleş vaxtını yarım sekund qo'ysak yetarli bo'ladi. Sababi bu yerdagi bu yarım sekund real vaqtdagi yarım sekund yarım soniya bilan teng emas. Tizimni ishlash vaqti bilan teng oladi. Okay tugmasini yozib turib chiqib ketamiz. Endi har bitta play tugmasini yozamizdagi bu yerda displaylarimiz ishchi holatda hozir ko'rinishi kerak. Demak, ishlayapti. Mana bu yerda vaqt sanayapti. Har birtasini parametrlarini bizda prezentatsiyada qo'yganimiz kabi bu yerda 18 kilovolt, 110, 110, 10 kilovolt hamda iste'molchimizni kuchlanish hamda quvvatini qo'yib turib belgilab chiqamiz. Manbanikiga kiramiz. Bu yerdagisi birinchi kuchlanishi. 18 kilovolt bo'lishi uchun 18 Y3 shaklida yozamiz. Y3imiz kilovoltni beradi. Bu yerda boshlanish fazasini olamiz. Sastatamiz bizda yurtlarda 50 Hz holatda olamiz hamda neytrali yergullangan, neytrali ajratilgan hamda neytrali izolyatsiyangan holatda qo'yishimiz mumkin. Bizga hozir neytral yergullangan holatini tanlaymiz. T1 transformator parametrlarga kiramiz. 18 voltli tomon neytrali yergullangandan biz 3 burchakka olamiz hamda ikkilamchi bo'lgan 110 kilovoltli neytral yergullangan holatda qoldirishimiz mümkün. Hop, bu yerda CCTM, System International Halkalı Birlikler Sistemi, bu PUI'miz şartlı birlikte olamız. Biz de CCTM'sini olamız. Transformatorımız kuvveti, hem de küçülünün çastatası. Çastatası 50 Hz koyamız. Birlamç olamda küçülenişimiz. Birlamç olamızı küçülenişimiz, genel küçülenişi teyim bulat. Hem de o 18 kilo oldu, 18 Y3 olamız. İkilemç olamda küçülenişimiz, 110 kilo oldu, bulup ilgilemiz. Qolgan parametrlar shu holatda qoladi. OK tugmasini yozib ketamiz. Ikkinchi transformatorimiz ham xuddi shu tarzda to'g'rilaymiz. Ya'ni yulduzga neytral ulangan holatda uch burchak qilib ulaymiz. Parametrga kiradigan bo'lsak, P dan C ga qo'yamiz. Sasada qolgan parametrlarni ham shu tartibda o'qlab chiqamiz. Brizon kilovolt kuchlanishimiz hem de 10 kilovolt ikilemci olan bir kuşlanışımız. Transformatörümüz uzgardı. Sistemi alçımız 10.000 volt kısacan bu da 10Y3 kısacan bu da. Çestemiz 50 Hz koyalımız. Demek ki sistemi kuvvetimiz 10 kilovat aktif kuvvet 10 megawatt uzgardık. Koy yani indik diyor. Hem sıkıymı kuvvetler şu halet durardı. Okey diyeceğimiz. Kısa süreçtir geç. Bunda eğer bir fazali bo'ladigan bo'lsa, o'sha bitta fazani o'zida qoldiramiz. Qaysi faza kerak? 2 fazali bo'lsa, 2 ta faza deb tekshirib qo'yamiz. Hozir biz 3 fazali ko'rganimiz uchun 3 ta faza deb tekshirgani qo'yamiz. Bu yerdagi qisqartirgich qarshiligi bu o'z holatida qoladi. Qani bu transition times bu yerdagi qisqartirish bo'ladigan vaqt, ya'ni 1 taqsim 60 soniya bo'lganda 3 ta fazamiz yerga ulanadi. Hamda 5 taqsim 60 soniya bo'lganda o'sha xuddi uchala faza uziladi. Xuddi shu vaqtni keling 8 vaqtni qo'yaylik. Okey deb yozamiz. İşte zaman qoldi. Endi birgina skoplarni joylab chiqishimiz qoldi xolos. Demak, ishlayapti. Kirishdagi tokimiz. Kirishdagi kuchlanishimiz. Kısasta şu bo'ladigan joydagi tokimiz. Kısasta şu paytdagi kuchlanishimiz. Yarım soniya qo'yilgan vaqt realni vaqtdan shuncha farq qilyapti hozir. Sxemalar ko'rish uchun biz har bitta skopiga parametrga kirib turib to'g'rilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Bunda vaqt oralig'i
turadi, data history edi bizda. Cho'zib qo'yamiz. Bu yerda qisqa qismini, ya'ni 500 qismini ko'rsatyapti, xolos, 5000 qismini ko'rsatyapti, xolos. To'liq qismini ko'rsatish uchun bu vaqt oralig'ini cho'zib qo'yamiz. Har bitta parametrisi xuddi shu tartibda qo'yamiz. Hamda bu yerda maktabni to'liq olish uchun after scale yazamiz, save maktab deb yozib qo'yamiz har birida. Sxemamiz ish holatda ko'rinyapti. Qisqasida shu bo'ladigan paytdagi bu yerdagi qiymatlar bir yerda kuchlanishimiz qiymat yani i kir 2 xususida shu paytdagi kuchlanishi xususida shu paytdagi toklarimiz qiymati e'tiborlaring uchun rahmat bugungi dars mashg'ulotimiz shu bilan tamom.